Dada, çöçek anlayma. Mən çöçek etibə. Boludu balam, boludu. Mən sanaçu hazırlam Dilalə çöçeklerini koyup beray ya. Assalomu alaykum Dilala cho'chaklarni yoqtirib anglab kelayotgan omoqlarim, kashlikinglar xayrli bo'lsin. Bugun men sizlarga aqlli beliqchi degan cho'chakni aytib beray. Cho'chak aqlli beliqchi. Burunqi zamonda bir aqlli podshoh o'tgan ekan. Uning ham qo'lidan ish keladigan, ham puhralog'i kuyinadigan. Bu podshohning ismi G'ayrus ekan. Beliq yeyishga to'limi amroq ekan. Butun shahardagi puhralar podshohning beliq amroqligini biladi ekan. Shunga mayli qaysi cho'ngroq beliq tutib olsa, o'rdiga olib podshohga sovg'a qiladi ekan. Kunlarning bir kuni chashlariga oq sanjilgan bir beliqchi oz uchraydigan yo'g'on bir beliq tutib olibdi. Beliqni ko'tarib o'rdiga qarab mengibdi va uni podshohga sovg'a qilibdi. Podshoh unda yo'g'on beliqni ko'rib qattiq xushal bo'lib ketibdi. Og'ziga siyroq suv kepti. Darhol xizmatkorlarga 4000 tanga ochiqizib beliqchiga inom qilibdi. Xonish bu chaqda podshohning yonida o'tirgan ekan. Uning beliqchiga ko'rsatgan iltifotidan ko'ngli g'ash bo'lib, Padişah, tövəndiki puhralarga buncha vala xayrixohlik qilib ketmasliklari kerak edi, debdi. Padişah qat'iy holda, U manga men eng amroq ko'rinadigan beliq sovg'a qildi. Men uning ozroq pul bersam, nemishqa bo'lmaydi ekan, debdi. Xonish aldirmay gap qilib mundaq debdi. Padişah, sizlarni beliqchiga pul bermisizlar demoqchi emasman. Balki bak ko'p beribdilar demoqchiman. Bunda qilsizlar, amaldorlar oldida obdan bo'lmaydi. Navoda sizlar amaldorlarga ashunchalik pul inom bersizlar, ular podshoh bizni bir beliqchilik ko'rdi deydi. Beliqchilik bermisizlar, bizning podshohning qalbidagi o'rnimiz bir beliqchilikmi emas deydi. Shuning bilan amaldorlarning siliga gepi chiqib, qo'rsqida g'um paydo bo'lib, siliga burunqidek sodiq bo'lmaydi podshohim. Podshoh xonishning so'zini sal o'ylanib olgandan keyin o'rinliq deb qarabdi-da. Sizning deganingizmi to'g'ri. Biroq men bir podshoh turib, beliqchiga berib bo'lgan pulni qaytarib ilib olsam bo'lmas, debdi. Hey, ahmoq podshoh, uni qaytarib oldiganga boshqa amal topolmamdilar zodi, debdi xonish ichida pishirib bo'lgan gapini qilib. Undaqda sizningcha boshqa amal bormi? Bu o'ng'ayg'u. Sizlar hozirla odam avatib, beliqchini chaqirtib kelsizlar. Uningdan bu beliq erkakmi, tishmi deb so'rasizlar. U erkak desa, sizlar men tishi beliq amroq edim deysizlar. Tishi desa, erkak beliq amroq edim deysizlar. Shuning bilan sizlar inom qilgan pulni qaytarib olalaydilar podshohim. Padişah G'ayrusqa bu amal bo'ladigandek o'ylabdi-da, xonishning deganida qilibdi. Lekin aqlli beliqchi podshohning ichidagini bilib bo'libdi. U podshohning oldiga elib kelingandan keyin podshohga hurmat ikrom bilan ta'zim qilibdi. Podshoh jiddiy qiyofatda o'tirib, uningdan: "Sen menga bergan bu beliq erkakmi, tishimi?" deb so'rabdi. Beliqchi podshohning oldiga tizlanib, to'lim hurmat bilan: "Oliylari, bu beliq erkakmi emas, tishimi emas, qo'shchi nisliq", debdi. Podshoh beliqchining aqlliqligiga ichida qoyil bo'libdi, o'shuqchi gap qilmay uningga yana 4000 tanga inom qilibdi. Beliqchi 8000 tanga inomni ilib xushalligidan qin-qiniga patmagan holda uyiga mengibdi. Unchalar ko'p pul beliqchining teri haminiga patmay ketibdi.
Beliqchi ketayotganda yanchiqidan bir tanga do'malab tushib qilib, uning oyog'ining ostida to'xtab qopdi. Beliqchi haminini qo'yib turib, engishib belig'i tangini opdi. Buni ko'rib turgan Xonish yana bo'lolmay qilib, podshohni daydayga silib mundaq debdi. Qarasılar, bu beliqchi nima degan pixsiq, lip-miliq bir xalt puli turibmi, yana shukr qilmay, bir dal tangining kaynidan yuguravatdi. Haqiqatan bu pes bir nima ekan. Xonishning bu gapidan podshohmi beliqchini haqiqatan pixsiq ekan deb o'ylab qopdi-da, ko'ngli g'ash bo'lib qopdi. Shuning bilan u yana beliqchini chaqirib olib, ochiqlangan holda: "Nimanda pes qilisan a? Sana shunchalar pul berdim-g'u. Yana nimishqa yerga tushib ketgan bir tangining kaynidan so'qildab yurasan?" debdi. Beliqchi shu zaman yerga tizlinib podshohga ta'zim qilibdi. Ondan asta beshini ko'tarib ehtiyot bilan javob beribdi: "Ulug' Tangrim podshohga uzun umr ato qilsin. Umrlari uzun bo'lg'ay. Mening u bir tal tangiga pixsiqlik qilayotganim yo'q. U tangining ustida podshohning surati bor. Yana bir tarafida silining muborak nomlari bor. Men uni yerdan ilib olmasam, yo'ldan o'tgan kechganlar ko'rmay qilib dastavassa, podshohning surati bilan muborak nomi xalqning oyoq ostida qolmamdi. Bundaq qilish podshoh uchun haqorat va mansitmaslikda. Men bundaq ig'ir gunohning uddisidan hargiz chiqolmayman. Shunga mayli qandoq bo'lsin, men uni yerdan ilib olmasam bo'lmaydi podshohim." Podshohning beliqchining gapidan keyin ko'ngli vallada ichilib qopdi. Beliqchining aqliga texum opirin aytibdi. Shu xushalligida beliqchiga yana 4000 tanga inom qilibdi. Shuningdan tartib, podshoh bu ishni doim amaldorlari va puhrolarga hikoya qilib berib yuribdi. Keyin bu hikoya avlod davomlashib, bugungacha yetib keldi. O'maqlarim, Xonishning ichi bek torgana. Lekin beliqchi bo'sh kelmay, aql parastiga tayanib, podshohning savollariga nihoyat yaxshi javob berdi va uning qaylig'iga erishdi. Bizmi beliqchidek aqlliq bo'laylikmi? Aqlliq bola bo'lsa, kishilar "Voy, bu bola nima degan aqlliq" deb bizni maqtab ketadi, ham bizga qayil bo'lmay qolmaydi. Kech bo'lib ketibdi. Bugun baldir uxlanglar. Atma shu vaqtda Dilala Undidor salonida ko'rishaylik. Tatli tushlar sizlarga amra bo'lsin.